Hammaga salom do'stlar, sizlarga Yoshar Riyoziy kanalida videorolikimizda chunki mochli voy o'zim ham birinchi marta ko'zlarimga ishonmayapman. E'tibor beringlar. Ko'zlarimga ishonmayapman. Modul ulandi baribir. Mana. Oddiy emas, PlayStation. Sizlar bir yayraylik. Buni ko'ryapsizlarmi? PlayStation'a koyalımız. Videoyu başlatamos. Başla avara boliler. Stolbar kreslo var. Arkadaşlar resmatta ulandı. Burada. Ana şey yapması. Başta bir üzüm kovalama başta üzüm. Ada. Oh, musik. Ada, itu bu yang yaptı. Ada, PlayStation ada. Bu narsalar nima? Korobkadagi narsalar nima? Nima bu? Korobka ekan bu, bir pulga qimmat narsa. Nima bu endi? Bu PlayStation moduli. Bu narsalar nima bo'la?
Men nima qilaman bu narsalarni? U eng kerakli narsalar marta qolib ketyapti-kan, u Wi-Fi. Voy, men Wi-Fi esdan chiqarganimmi? Wi-Fi'siz hayot. Wi-Fi'siz yashab bo'ladimi? Wi-Fi u. Wi-Fi'siz yashab bo'lmaydi. Wi-Fi'ni ham bir ham tepaga qo'yamiz, hech kim bilib qolmashi kerak-da. Wi-Fi, ana Wi-Fi kapsiyon, notebook o'tishi. Yo, nima bo'ladi deyapman. Yo'q tursin, tursin. Va endi rasmlar nima? Men nima qilaman bu rasmlarni? Ana. Va endi qani, yana nima bo'lsa bo'ladi? Shu xolos bu narsalar. Yo-mayo, hali marta narsalar bor ekan-ku. Pianino chalsa bo'ladimi? Mana shu mening game xonam. Yo-mayo. Wow! O'zimga mashinani buzamandan kattaroq qilaman. Wow, og'zim ochilib qoldi mana shu narsalarga. Modga qaranglar. O'zi ham bittalab ishlashganda qoldi. Yana Orlandino qilmaylik. Sen PlayStation'niki qaysi? PlayStation'da kompyuter qaysi? Nima bo'ladi endi bu? Nima bo'ladi? Tushundim endi nimaligini. Poster mana shunaqa narsa-yu. Menimcha mana shekilli-da, TV. Yep, mana shekilli-da PlayStation'niki. PlayStation'niki mana shu bo'lsa kerak-da mana. Mana shu bo'laveradi. Mana. Bunaqa narsalarni qo'yib qo'ysak. Mana anaqada ham narsa ko'rdim mana shu narsalarni. Lekin bu narsalar. Orlandino. Nima qiladi buni? Hech narsani tushunmayapman. Xo'sh, mana bu yerda qilib bo'ldik. Wi-Fi'ni ko'p, kami kam. Yana nimalar bor? Karibkalarga qiziqyapman-ku, hech narsani tushunmayapman. Xo'sh, xullas mana shunaqa narsalar ekan. Yana moduliman, hali bu kamlik qiladi menga. Dahshat yoqdi menga bu mod. Yomon yoqdi o'zi ham. O'ta darajada yoqdi. Videomiz hozir 8 daqiqa qolib ketibdi. Keyingi videolarimda yana mana bunday mod ulab, endi qishlog'imizga oshpazxonalarda mod bilan endi постоянно endi realizmga o'tamiz mod bilan realizmga o'tamiz. Unda hammaga rahmat tomosha uchun, like, obuna bosish esdan chiqmasin. Hammaga xayr do'stlar.